E, oshna, kontrga bora olmayman. Buvamni mazasi qochib qoldi. E, mashinada o'tiribdi. Больница ga olib bormasam bo'lmaydi. Keyin gaplashamiz, bo'pti. Jonim, Quyosh kular, jis jis, ikkita asal. Kutib qolmadingmi? Suvni qarang, jon, chanqab ketdim. Mojito olib bering. Hozir bunga mojito olsam, o'zimga ham olishimga to'g'ri keladi-yu. 25 ming расход qilaman men. 25 mingga yarim soat kira qilishim kerak. Yo, buni bir nima qilib chopaman. Nimani o'ylab qoldingiz? Telefonda kim bilan gaplashdingiz? Uydan telefon qilishdi. Buvamni mazasi bo'lmay qolibdi. Hozir tez больница ga olib borishim kerak ekan. Keyin ko'rishamiz, a? Mayli. Shuncha qiynalib Yandexda pul topar ekanman. Men qizlarga расход qilaman. Mana. Una mattina mi sono alzato. Klientni jinnisini berdi-yu. Videoni Yandexlarga tashlab qo'ying.